2022 yil 24-dekabr kuni taxminan soat 07:00 Qarshi shahar Ravoq mahallasida joylashgan viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasiga qarashli salomatlikni tiklash shifoxonasi 2-qavatidagi xonalardan birida chaqnash sodir bo'ldi. Bu to'g'risida ma'lumot Qarshi shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi 4-sonli ichki ishlar boshqarmasining navbatchilik qismiga kelib tushgan. Bu haqida viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati ma'lum qildi. Portlash oqibatida 2 nafar fuqaro tan jarohati olib shifoxonaga yotqizilgan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 259-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.